Hop, keyingi savolimiz 11-2-1. Quyidagi yadro reaksiyasi berilgan bizga va masalan shartida aytilgan ikkita qiymat. Bittasi 11,2 mg toriy elementi yemirilganda 12,04 10 darajasi 19 ta elektron ajralgan bo'lsa, hosil bo'lgan qo'rg'oshin izotopini neytronlar sonini toping deb savol berildi. Bunaqa tipdagi savollarni biz birinchi navbatda proporsiya qilib, keyin yadro reaksiyasini tenglashtirishdan boshlashimiz kerak bo'ladi. Birinchi navbatda proporsiya tuzib olinadi, demak 11,2 mg toriy bor. Xo'p, uni ishlatamiz hozir. Ammo 12,04 bu Avogadro sonida bo'lganligi uchun uni biz 10 darajasi 19 Avogadro soniga bo'lib olamiz. 6,02 10 darajasi 23. Endi bu yerda tabiiy savol tug'iladi. Mana bu yerda bu 19 u, bu 23 u teng emas u. To'g'ri, aslida buni tenglashtirib ishlash kerak, lekin men sizlarga osonroq yo'lini o'rgatmoqchiman, shuning uchun sizlarga mana shunaqa yozib ketdimman. Bu 19, bu 23, mayli, biz bunisiga e'tibor bermaymiz. Buni yo'q deb tasavvur qilib turaylik. Prosta 6,02 ga bo'laylik. Bu 2 chiqadi, to'g'rimi? Endi proporsiya tuzamiz. 11,2 mg. Bu yerda yana mg kelyapti. Uni gramga aylantirishimiz kerak-ku degan tabiiy savol tug'ilishi mumkin. Mayli, buni mg'da ishlayveramiz. 2 ta elektron ajralgan bo'lsa, mana proporsiyani tushuninglar menimcha. Bu 11,2 imiz bu masalan shartda kelgan son. Mana bu 2 tani biz hozir chiqarib oldik. Elektron bo'lsa, bizda hozir reaksiyada qatnashyapti 224. 224 bo'lganda bu qanchaga mos keladi deb proporsiya qilamiz. Proporsiyamiz 224 ko'paytirildi 2 ga bo'lindi 11,2 ga. Bu chiqadi 40. 40. Endi biz 40 ta elektron chiqdi deb reaksiyaga qo'ymaymiz u, to'g'rimi? Koeffitsiyentli 1'dan 10 geçe bo'lgan sonli bo'lishi mumkin. Unaqa katta sonli bo'lmaydi. Biz demek 40 ni to'g'ri deb qabul qilamiz. Va shuni elektronni oldiga qo'yamiz buni ham koeffitsiyent sifatida mana to'g'ri deb qo'yib oldik. Endi bu yoqqa reaksiyani tenglashtirishimiz oson bo'ladi. Xo'p, mana mana bu to'rimiz. To'riga, ya'ni chap tarafiga, reaksiyani chap tarafiga musbat bo'lib o'tib ketadi. Manfiy ishorada turganligi uchun. Xo'p, 94 bo'lib ketdi chap tarafda. 94 dan 82 ni ayirsak, hop, 94 dan 82 ni ayirsak, bizda 12 chiqadi. 12 ni 2 ga bo'ladigan bo'lsak, bu 6 kelib chiqadi. O'shanda pastki taraf tenglashdi. Endi yuqoriga taraf tenglashtirish kerak. 6 kali 4 bu 24. 24 ga 2 ni qo'shadigan bo'lsak, 26. Demak, 224 dan 26 ni ayirsak, bu 198 kelib chiqadi. Mana biz qo'rg'oshinni massasini topib oldik. Ana endi savolda 198 ni javobda berilgan bo'lsa, belgilab qo'yishga shoshishimiz kerak emas, neytronni topishimiz kerak. Chunki savolda neytron so'raldi. 198 dan tartib raqam 82 ni ayrilganda 116 ta neytron kelib chiqar ekan, demak javobimiz o'shanda 116 bo'ldi. Xo'p, nollar bilan ishlashni men hozir sizlarga tushuntirib o'tirmayman, chunki u kitobda aniq tiniq tushuntirilgan. Qanaqa vergul suriladi, qanaqa ishlanadi. Mana bu usul sizlarga prosta osonroq bo'lganligi uchun men shu yo'lni tanladim. Tushunib olishingizga ham oson bo'ladi va reaksiyaga qo'yib ishlashingiz nisbatan tezroq bo'ladi. Vaqtingizni boshqa narsaga sarflamaysiz o'shanda. Demak, mana shu usulda hammasiga mos keladi. Ishlab ko'rsangiz bilasizlar.